Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun 18 noyabr, hafta kuniga seshanba. Mana Hoji akamiz firmasida 3 bosh ena bola sigirlar rosa chiroyli holatda ena bola sigirlar qo'yamiz. Videoda oxirigacha kuzatib turinglar. Narxlar, ma'lumotlar hamma yo'g'ini to'liq ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Mollar haqiqatdan chiroyli. Juda go'zal holatda mollarimiz. Idishlarini ko'rishinglar mumkin. Rosa chiroyli holatda mollarimiz. Mana shu qora sigirimiz bor mana. Hoji aka, ma'lumotlarni bitta qaytarib Mana yuborasiz aka. tishlari. Mana. Olti kurak. Olti kurak. Yuvoshligi, sut berishi, qaymog'lari xudo xohlasa zo'r. 10 taga olaveradi, 10 litr beryapti. 10 litr bemalol. Yeb ichishlari hamma joyida, Ha, yeb joyida, ichishi sog'lom. zo'r. Bolasi xunajin. Ha? Bolasi xunajin. Bolasi Bu xunajin. ikkinchi bolasi? Ikkinchi bolasi, bolasi ham mana anaqa emas. Pachal o'zi ham. Bolasi ekan. Yeyishiga, ichishiga hamma yo'g'iga javob mol. Sinaqasiga. Narxini nechi pul deyapsiz aka? Narxiga hammasi kam 32 million beraversa. 32 million. Kami Ozgina bu. kamaytirib berasiz. Ha. Lekin yedirsa, ichirsa 10 tadan oshiq bor, 10 taga beraveramiz. Telefon Sutini oshiqcha aytganimiz kerak yo'q. telefon raqamlarini aytib yuboring boshida bitta. 93 93lik 908 908 22 20. 22 20. Agar anaqa kelishamiz. O'ta yengil qilib beraman. Uchovini birdan olganga yana ham arzon. Vash arzon. O'tgan safar ham bitta obunachimiz rosa xursand bo'ldi. Uchovini bitta sotdingiz, juda arzon qilib berdi. Shuni ham shunaqa arzon qilib berasiz aka. Mana tuzkalari ham zo'r. Mana sag'lichlari. Mana. Tuzkalari zo'r. Buni ham bolasi xunajin. Nima? Tishi ham mana. Tishi ham zo'r mana. Tishi. Nol degani uchinchi bola. Endi buni keladigan bo'lsak, Yurgizing aka. bu ham 10 litr beraveradi. 10 litr suti bor. Oshig'i bor. Endi biz 10 litr beraveradi. Oshig'i o'ziniki. Kami chiqsa aytaveradi. Mana jonivor rosa ham chiroyli. Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi mollarimiz. Buni aka narxini ayting. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 29 kami bor. 32, 30 demaydi buni. 29 kami. 29 million kamaytirib berasiz. Bolasini aytmabmiz, bolasi novvos, buni ham Yo'q, ikkinchi. xunajin, xunajin. Yo, xunajimi bu? Bu ham uchovi ham xunajin. Ha, uchovi ham xunajin ekan. Bu Bu kavshan turib mollar zo'r. Ikkinchi tug'ishi bu ham. Bu uchinchi tumsasi. Bu uchinchi tumsasi bo'ldi aka. 29 kami bor, narigini bor, yana sizda obunachilaringiz arzon qilib berishga 30 million ham kami bor. 30 million kamaytirib beramiz. 30 million. 10 tani lekin qarang mana ostini dimlagancha mana ertalab idish kelaman degancha sog'may turdik. Sigirda. Ertalab. Dishlari haqiqatdan zo'r aka. Mollar zo'r. Keyingisi bunisi aka. Keyingisi bunisi Shved, o'zimiz jazar Shveddan bu. Mana bolasi ham zo'r, buni ham. Bolasi ham. Bu ham xunajin. Mana buni ham tishi zo'r. Mana tishi. Tishlari. To'ldirgan. Bu nechinchi tug'ish, nechinchi bolasi dedik? Bu ham yuvoshligi mana. Ha. Mana yuvoshligi. Birovdan chiqishiga javob. To'skalari zo'r, katta-katta. Bu uchinchi bolasi buni, ha? Buni narxiga keladigan bo'lsak, eng yengil yana ham 28 million kam. 28 million kam bor, kamaytirib beramiz xudo xohlasa. Mol hali unaqa mol emas. Bolasi ham shved, o'zi ham shved, o'zimiz javdarlarni. Men shved desa hali zo'r shvedlarni aytyapman, javdar o'zimiz shvedlar. Mayli, Mana shvedlarimiz. bolasi ham mana o'ziga o'xshagan. Bo'ldi. Uchovini bitta joyi olsa yengil qilib beraman. Juda ham arzon qilib, доставка lar qanaqa kelishamiz aka? Доставка lari nima? Mana shu Farg'ona, Asaka bo'yicha доставка si ichida kelishaveradi.